Assalomu alaykum. Ben bu X5 avtomobiliga nima qilish mumkin, to'g'rimi? O'zi hamma narsadan chiqadi-yu bu narsa. Lekin biz nimadir qilganmiz shu mashinaga. Kamerani o'g'irib olamiz. Kameradan ko'rib nima qo'yilgan deb o'ylaysizlar? Birinchi masala naboy tepasidagi plastmassani tepasiga plastmassa qo'yganmiz. Spoiler plastmassa. Ko'rinishi, avtomobilning ko'rinishi rostakasim ochildi. Pastiga bamperiga ham spoiler yopishtirilgan, plastmassa bo'ladi bu ham. Qotiriladigan joylardan qotirilgan, cho'tka qilib samarizdi. Va bamba uchburchak joyi alohida qo'yiladi. O'rtasi ham alohida qo'yiladi. Uchta jabrasi bor, tushgan joyi bor. Bu yog'i ham xuddi shunaqa mana. Bamperdan ozgina tashqariga chiqib turadi. Rostakasim avtomobilning vidini ochadi. Ama narsani xudo xolisa mashinaga qo'yib olsak, shu mana masala hal bo'lib ketadi mana. Mashinadan qilib yopishtirib, cho'tka qilib qo'yilsa, uzoqroq ham ko'raylikchi qanday turadi. Yondan olib keldi. Rostakasim, mana bitta ikkita uchta qilib kadr tepadan pastga tush. Tepani alohida ko'rsatib berarkan, o'rtani alohida ko'rsatib ber, i pastdagi bamperni alohida ko'rsatib ber. Keyin kamman mobilograf bo'lib ketsam bo'larkan. Keyin sekin yon bilan o'g'irlib, mashinani o'rta obzorni orqasidan ko'rsatib ber. Rostakasimdan klient orqaroqdan ol. Obshiy mashina tushsin. Uzoqdan ko'rinishi qalay mashina. Zo'rmi? Menga ham rostakasim yoqmadi lekin. Yoniga ham spoiler yopishtirilgan. Bu hech qanaqa parok zina xizmatini o'tamaydi. Oyoq qo'yish mumkin emas. Oddigini, yumshoqini plastmassi faqatgina qotirilgan. Shunchaki avtomobilning ko'rinishi chiroyli bo'lishi uchun qo'yilgan narsa hisoblanadi. Oldi bamperiga ham nazar solamiz. Burchakdan xuddi shamolni kesishlik uchun ham xizmat qiladigan narsaday bo'lib, chotki qilib qo'yilgan. Oldi ham mundoq figuralari bilan, ham yo'g'i ham alohida stoykalari bor o'rtasida. Qop-qora Black Piano qora mashinaga rosti kasin chiroyli turibdi-yu. Nima dediz operator? Rostdan chiroylimi? Chotkimi? Bitta oldidan yaxshilab olib beramiz. Bu yonini ham ko'rishingiz mumkin. Toshkentda shu narsani narxini akamiz Toshkentning o'zidan qiziqqan ekanlar 3,5 ming dollar deyishgan ekan. Olmasa, lekin biz sizlarga xudo xolisa 1200 dollarga chaqirtirib, cho'tka qilib qo'yib berishimiz mumkin bo'ladi, ustun o'tkasi alohida. 3,5 ming dollarlik spoilerni biz 1200 dollarga top berishga harakat qilamiz. Kimga BMW X5 avtomobiliga shunaqa spoilerlar kerak bo'lsa, murojaat qilinglar, nasib qilsa olib keltirib zakazga cho'tka qilib qo'yib beramiz. E'tibor uchun rahmat. BMW X5 avtomobili spoilerlar bilan jihozlandi.